Davlatimiz rahbari prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjat bilan joriy yilda prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida 168 ta shundan 24 tasi maktab internat tipida ixtisoslashtirilgan maktab tashkil etilmoqda. Ushbu maktablarda o'qitish zamonaviy texnologiyalar amaliyot uyg'unligida olib boriladi. Farmondan shuningdek yana bir qator chora-tadbirlar o'rin oldi. Hozirgi sharhimiz shu haqda. Najot ta'limda, najot tarbiyada, najot bilimda. O'zbekiston prezidentining ushbu so'zlari bugun mamlakatimiz ta'lim sohasida yosh avlodning tarbiyasi borasida qilinayotgan keng ko'lamli ishlar, tizimli islohotlarning mazmun mohiyatini ifodalaydi. Davlatimiz rahbari 2018 yil Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi chog'ida mamlakatimizni yangi taraqqiyot bosqichiga ko'tarishni o'z oldimizga ustuvor vazifa qilib qo'ygan ekanmiz. Buni amalga oshirish uchun bizga eng avvalo yangi avlod kadrlari kerak degan edi. Ana shunday ezgu niyat va maqsadlar natijasi o'laroq qisqa vaqt ichida 14 ta prezident maktablari, 9 ta ijod 3 ta ixtisoslashtirilgan maktablar va 1 ta yangi O'zbekiston universitetidan iborat zamonaviy ta'lim muassasalari tizimi shakllandi. Shuningdek, mazkur ta'lim maskanlarini o'z tasarrufiga olgan alohida agentlik tashkil etildi. Prezidentimiz mamlakatimizda ta'lim sifatini oshirish bo'yicha lokomotivga aylangan mazkur muassasalar faoliyatidan doimiy xabardor bo'lib, o'quv rejalari va dasturlarini yanada takomillashtirish, yoshlarga ilg'or texnologiyalarni qo'llagan holda ta'lim va tarbiyaning yaxlit tizimini shakllantirish yuzasidan o'z tavsiyalarini berib kelmoqda. Davlatimiz rahbarining Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi farmoni ana shunday katta maqsad yo'lidagi yana bir amaliy qadam, iqtidorli yoshlarni aniqlash, tanlash, o'qitish va tarbiyalash tizimini takomillashtirishga qaratilgan muhim hujjat bo'ldi. Hurmatli yurtboshimiz tashabbuslari bilan prezident maktablari, ijod maktablari, ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil qilindi. Albatta, qisqa muddatda ushbu maktablar o'z samarasini berib kelmoqda. Xalqimiz orasida ham yildan yilga ushbu maktablarga, ya'ni o'quvchilar xohishi oshib borayotganini ko'rib bormoqdamiz. Xususan 2019 yilda 4 ta prezident maktablari tashkil qilingan bo'lsa, o'tgan yilda barcha viloyatlarda prezident maktablari tashkil qilindi va albatta shuni ko'rishimiz mumkinki, har bir joyga 100 dan ziyod talabgorlar. Bu, ya'ni aholini, xalqni, yoshlarni o'qishga intilishi va ushbu maktablarda o'qish istagini ko'rishimiz mumkin. Hurmatli yurtboshimiz, prezident maktablari, ixtisoslashtirilgan maktablar barcha viloyat tumanlarda tashkil qilinishi bo'yicha farmon imzoladilar. Farmonda yaqin kelajakda iqtidorli yoshlarni zamonaviy kasblarga, ya'ni vatanimiz uchun kerakli kadrlar yetishtirish va eng asosiysi vatanparvar shaxs etib yetishtirish vazifalari belgilangan. Prezident maktablari barcha 14 ta viloyatimizda markazlarida bo'lsa, ixtisoslashtirilgan maktablarimiz har bir tumanlarda birma-bir tashkil etiladi. Hurmatli prezidentimiz o'tkazgan 17 yanvardagi selektorda topshiriq bergandilar. Ya'ni har bir respublikamizdagi tuman, shaharga borib, har bir tumandan ana shu ixtisoslashgan maktablar tashkil etish imkoni bo'lgan binolarni ko'rib va u binolar albatta birinchi navbatda aholiga, o'quvchilarimizning kelib ketishiga qulay bo'lishi va shu bilan birga albatta u yerdagi moddiy texnika bazasi, ya'ni u yerda sveti, suvi, transport yurish uchun qulay bo'lishligi va eng muhim narsalardan biri albatta mana shu atrofda, ya'ni maktab atrofida bugun ta'lim tarbiya bera oladigan, zamonaviy fikrlay oladigan, zamonaviy ta'lim tarbiyadan xabari bo'lgan o'qituvchilar bo'lishi kerakligi alohida ta'kidlab o'tilgan edi. Mana shu asnosida, demak, biz 500 ta maktabdan 193 tasini tanlab oldik va bu yil ana shu maktablarda ta'lim jarayoni boshlanadi. Farmonga binoan 2022 yilda Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida 168 ta, shundan 24 tasi maktab internat tipida ixtisoslashtirilgan maktab tashkil etilmoqda. Buning uchun boshqa vazirlik va idoralar tasarrufida bo'lgan 168 ta umumiy o'rta, o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalarining bino va inshootlari agentlikka operativ boshqaruv huquqi asosida beriladi. Shuningdek, 2022-2024 yillarda agentlik tizimida yana 25 ta ixtisoslashtirilgan maktab internat quriladi.
İxtisoslashtirilgan maktablarda, ya'ni dasturi ham aniq belgilab olingan, ikkita yo'nalishga bo'lingan, bu aniq fanlar hamda tabiiy fanlar. Aniq fanlarda bizda matematika, fizika, informatika fanlari bo'lsa, chet tili hamda ikkinchi xorijiy tillarni ham alohida ko'rsatib o'tganmiz. Va shu bilan birgalikda bizni tariximiz, O'zbekistonimiz tarixi alohida chuqurlashtirilgan fan sifatida kiritilgan. Va albatta tabiiy fanlarimizda ham kimyo, biologiya, chet tili hamda ikkinchi chet tili fanlari joriy qilingan va bunda ham ikki yo'nalishimizda ham O'zbekiston tarixi bizda ixtisoslashtirilgan fan sifatida kiritilgan. Albatta bu tizim, ya'ni yangi dastur asosida o'qiyotgan o'quvchilarimiz ham baholash tizimi ham yangicha tizimda, bu formativ, summativ yo'nalishlari bo'yicha o'quvchilar jamoa bo'lib o'zlari loyiha, ixtiro, ya'ni loyihalar ustida ishlab borishadi. Farmon bilan ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyatini tashkil etish tartibi ham belgilandi. Unga ko'ra, bir sinfda o'quvchilar soni 24 nafardan oshmasligi belgilab qo'yildi. Joriy yilda qabul 5-11 sinflarga, keyingi o'quv yillarida aniq fanlar yo'nalishiga 5 sinfdan, tabiiy fanlar yo'nalishiga 7 sinfdan amalga oshiriladi. Bunda kirish imtihonlari aniq va tabiiy fanlardan, xorijiy tillar hamda mantiqiy fikrlash bo'yicha o'tkaziladi. Imtihon jarayoni xalqaro standartlar asosida ham xalqaro hamkorlarimiz bilan birgalikda o'tkaziladi. Prezident maktablariga o'ta olmagan o'quvchilarga ham to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni ixtisoslashtirilgan maktablariga o'tkazish imkoniyati yaratildi. Agentlik tizimiga o'tkazilayotgan maktablarda hozirda 53.8 ming nafar o'quvchi ta'lim olmoqda. Yangi tashkil etiladigan maktablarga 84.4 ming nafar o'quvchi qabul qilish rejalashtirilmoqda. Internet tipdagi ixtisoslashtirilgan maktablarda o'quvchilarni outsourcing tizimi orqali bepul sog'lom ovqatlantirish tashkil etiladi. Buning uchun 2022 yilda 18.7 milliard so'm, keyinchalik har yili o'rtacha 64.1 milliard so'm sarflanadi. Agentlik tizimiga o'tkazilayotgan ta'lim muassasalarida bugungi kunda 4.8 ming nafar pedagog faoliyat yuritmoqda. Yangi tashkil etilayotgan maktablarga esa 6.4 ming nafar pedagog ishga qabul qilinadi. Farmonda ularning mehnatini rag'batlantirish, moddiy qo'llab-quvvatlash choralari ham ko'rsatib o'tilgan. Jumladan, endilikda ushbu ta'lim muassasalari o'qituvchilarining oylik maoshi 3.2 million so'mdan 6.3 million so'mga, ya'ni 2 barobarga oshiriladi. Shu bilan birga, bundan buyon ixtisoslashtirilgan maktablarga rahbar va pedagog kadrlarni ishga qabul qilish 3 bosqichli tanlov, saralash, test sinovi, suhbat asosida amalga oshiriladi. Davlat byudjeti hisobidan xodimlar ish haqqi fondining 100% miqdorida rag'batlantirish jamg'armasi shakllantiriladi va 2022 yilda unga 93.2 milliard so'm ajratiladi. Ushbu ixtisoslashtirilgan maktablar umuman yangi tizimda, ya'ni ta'lim jarayoni, dasturi, shu bilan birgalikda baholash tizimi va eng asosiysi pedagoglarimizga ham alohida e'tibor qaratganmiz. Va pedagoglarimiz shaffof 3 bosqichda imtihon asosida o'tishadi. Ya'ni 1-bosqichda o'zlarini hujjatlarini topshirishadi, test sinovlari bo'lib o'tadi va eng asosiysi ustozlarni biz 2 haftalik o'quv mashg'ulotlariga, ya'ni kurslarda o'qitib boramiz. Va ushbu o'quv jarayonida shijoati, harakatchanligi va eng asosiysi bilimga chanqoq, ya'ni yangi tizimga harakati bor ustozlarni, ya'ni maktablarga biz qabul qilamiz. Ustozlar orasida ham endi raqobat bo'ladi. Ixtisoslashtirilgan maktablarda o'qitish zamonaviy texnologiyalar amaliyot uyg'unligida olib boriladi. Xususan, sun'iy intellekt, robototexnika, agrotexnologiya, nanotexnologiya, biotexnologiya, IELTS, TOEFL va SAT bo'yicha qo'shimcha kurslar tashkil etiladi. Maktablarga yaqin hududlarda joylashgan korxonalar tomonidan 10- va 11- sinf o'quvchilari uchun amaliy mashg'ulotlar o'tkazish tartibi joriy etiladi. Agentlik huzuridagi Pedagogik mahorat va xalqaro baholash markazi Pedagogik mahorat va xalqaro baholash ilmiy markazi sifatida qayta tashkil etiladi va markazga ta'lim sohasidagi xalqaro tashkilotlar bilan to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar tuzish huquqi beriladi. Cambridge Assessment International Education tashkiloti bilan hamkorlikda pedagog kadrlarning bilim darajasi hamda kasbiy mahoratini baholash tizimi joriy qilinadi. Bunda baholash markaz tomonidan amalga oshiriladi. Baholash natijasi bo'yicha pedagoglarga 2 yil muddat davomida amal qiluvchi va xalqaro miqyosda tan olinadigan ilg'or o'qituvchi, ustoz o'qituvchi va professional o'qituvchi darajali sertifikatlar beriladi. Sertifikatga ega pedagoglarga ularning darajasiga qarab tegishlicha 50, 70 va 100% miqdorida qo'shimcha haq to'lanadi.
Pedagogik mahorat va xalqaro baholash ilmiy amaliy markaziga yana bir qator imkoniyatlar berilmoqda. Xususan, maktab, universitet, markaz yaxlit uzluksiz ta'lim tizimi joriy qilinadi. Bu markazni bilan birgalikda hamkorlikda Yangi O'zbekiston universitetida bugungi kunda ta'lim tarbiya berayotgan professor o'qituvchilar va u yerda o'qiyotgan talabalarni ham o'zaro bu maktablar bilan bog'lab berish jarayoni ham bu yerda belgilab qo'yilyapti. Nima degani? Ya'ni professor o'qituvchilar universitetda ishlayotgan va ilmiy xodimlar, bu ilmiy amaliy markazda ishlayotganlar bugun ixtisoslashgan maktablardagi bo'layotgan jarayonlar, ta'lim tarbiya jarayonlari, ulardagi metodikalarni ilmiy jihatdan asoslab u yerda faoliyat olib borayotgan o'qituvchilarni birinchi navbatda xorijiy texnologiyalar asosida malakasini oshiradi. Va bu asosda demak u yerda demak ham o'qiyotgan talabalarimizga o'ziga yarasha stajirovka bo'ladi bu maktablarimizga va shu bilan birga bugungi kunda maktabimizda o'qiydigan bolalarimiz uchun ham universitet va markazimizga kelib o'zini ilmiy loyihalari professor o'qituvchilar bilan olimlar bilan birgalikda hamkorlikda shu loyihalarni amalga oshirish imkoni bo'ladi. Ya'ni bu o'z-o'zidan universitet bir tomondan o'ziga talabalar tayyorlayotgan bo'lsa, ikkinchi tomondan universitetdagi talabalarimiz u yerga borib ertaga kelajagida mana shu yoshlarga ta'lim tarbiya berishda ham ishtirok etish mumkin ekanligini his qiladi. Farmon bilan O'zbekistonning xorijdagi diplomatik vakolatxonalari zimmasiga o'zlariga biriktirilgan hududlardagi maktablarga malakali xorijiy mutaxassislarni jalb etish, o'quvchilarni tajriba almashish uchun chet elga yuborish, ta'lim grantlarini jalb qilish, ta'lim muassasalari kutubxonalarini yetakchi xorijiy axborot resurs fondlariga ulash va xorijiy adabiyotlar bilan boyitib borish vazifalari yuklanmoqda. Bu esa ushbu yo'nalishda xalqaro hamkorlikning kengayishiga xizmat qiladi. Presidential Specialized Schools, prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish haqidagi farmon O'zbekiston ta'lim tizimidagi juda katta burilishga, iqtidorli yoshlarning salohiyatini ko'tarishga, ularni kelajakda nafaqat fanlar bo'yicha yuqori saviyadagi bilimdon bo'lishiga, balki kelajak liderlarini tayyorlashda alohida ahamiyatga ega. Ularni bugungi kundagi egallayotgan bilimlarini yaqin kelajakda mevalarini ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari, yangi o'qitish uslublari o'quvchilarni nafaqat ta'lim olishlari uchun, balki kelajakda kasbga yo'naltirishiga qaratilgan. Biz nafaqat o'quvchilarni o'qitishda, balki mana shu yosh avlodni salohiyatini ochib berishda ta'lim berayotgan pedagoglarga ham alohida urg'u qaratmoqdamiz. Ya'ni ularni ana shu ta'lim jarayonida yangi o'qitish metodlariga o'rgatib boryapmiz. Bunda agentlik qoshidagi pedagogik mahorat va xalqaro baholash markazining o'rni katta va men mana shu loyihada ishtirok etayotganimdan va mana shunday tarixiy voqeaga guvoh bo'layotganimdan bahoyat xursandman. In our public schools. We're very happy to be part of this project. Farmonga binoan Xalq ta'limi vazirligi tizimida 626 ta ixtisoslashtirilgan maktab va 88 ta maktab internatning 5-11 sinflarida ixtisoslashtirilgan dasturlar asosida 169 ming nafar o'quvchi ta'lim olayotgani inobatga olinib, ushbu maktablarning yangicha faoliyat tartibi belgilandi. Unga ko'ra, Xalq ta'limi vazirligi tasarrufidagi ixtisoslashtirilgan maktablar ayrim fanlar chuqur o'rganiladigan sinflari mavjud umumta'lim maktablari sifatida qayta tashkil etiladi. Fanlar chuqur o'rganiladigan maktablar va maktab internatlarining rahbar va pedagog kadrlari uchun amaldagi ustamalar 20% saqlab qolinadi. Keyingi o'quv yillarida mazkur maktablar va maktab internatlarining maxsus dasturlar asosida ta'lim beriladigan sinflariga o'quvchilar qabul qilinmaydi. Maxsus dasturlar asosida ta'lim beriladigan sinflarda ta'lim olayotgan o'quvchilar o'qishni bitirganidan so'ng fanlar chuqur o'rganiladigan maktablar hamda maktab internatlar oddiy umumta'lim maktablariga aylantiriladi. Kelgusida yangi ixtisoslashtirilgan maktab internatlar va maktablar faqat prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida tashkil etiladi. Bizning ta'limdagi o'zgarishlar variativ dasturlar asosida ishlanishi, qolaversa rivojlangan davlatlardagi ilg'or tajribalarni bizga tatbiq etilishimiz bu o'zining natijasini beryapti. Shu natijani esa biz bosqichma-bosqich tashkil etadigan ixtisoslashgan maktablarimizga, maktab internatlarimizga, qolaversa xalq ta'limi tizimidagi umum ta'lim maktablariga bu narsani tatbiq etish imkoniyatimiz kengayadi. Bu ham bo'lsa bugungi kundagi dolzarb masala, ya'ni iqtidorli o'quvchilarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlashda bu tayanch maktab sifatida faoliyatimiz o'zini samarasini beradi degan umiddaman. Ta'lim bu hayot-mamot masalasi. Shu nuqtai nazardan qaraganda mazkur farmon ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish orqali yurtimizda innovatsion va kreativ fikrlaydigan, zamonaviy bilimlarni egallagan yangi avlodni yetishtirish va tarbiyalashga xizmat qiladi.